Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem aziz cemaatil muslimin. Hürmetli otohanlar, okukalarımız. Allah Hak Azze ve Celle hammalarımızı, ibadetlerimizi kabul kılsın. Hammamız biror bir joyga safarga bormoqchi bo'lsak, safarga tayyorgarlik ko'ramiz. Nimalar qilishimiz kerak? Uzoqroq safar bo'lsa, safarni tadorigini ko'ramiz. Uchoqda uchmoqchi bo'lsak, uni qachon uchishini olamiz, biletini olamiz, uchadigan joyimizni, boradigan joyimizdagi mehmonxonamizni, kim bizni kutib olishi, qanday holatda bo'lish, hammasini reja qilamiz. Rejasiz hech yoqqa chiqmaymiz. Agar rejasiz chiqsa odam qiynalib qoladi. Shuning uchun albatta reja qiladi. Endi yana bir safarimiz bor ekanda azizlar. Bu safar bu dunyodan ketish safari ekan. Ehtimol bu mavzu bir oz og'irroq bo'lar. Ko'pchilik ayni mana shu mavzuni xohlamaydi. Bandamizda yashashni yaxshi ko'ramiz, hayotni sevamiz. Shuning uchun shu vafot qilish, oxirat haqida, o'lim haqida kamroq gaplashishlikni ma'qul ko'ramiz. Biror joyda shu mavzuda gap bo'lsa, ekki yaxshi gaplardan gaplashaylik deb qo'yamiz. Boshqa mavzuga o'tib ketamiz. Lekin aslida bu yaxshi gap azizlar. Hozirgi aytganimdek, safar tadorrugi. Biz hammamiz bu darvozadan kirib, nariga darvozadan chiqib ketishlik uchun navbat kutib turibmiz-da. Navbatimiz qachon keladi, Allohning o'zi biladi. Men bu mavzuni ko'tarishimga sabab hozir ehtimol ichimizda o'tirgandir bir u birodarimiz oldingizga kirib, yuzma-yuz gapirgani xijolat bo'ldim deb telefonimni shogirdlarimizdan olib telefon orqali menga chiqdilar. O'tirgan bo'lsangiz, sizni ismingizni ham bilmayman, birodar. Chunki ko'rmadi, ismlarini aytishni ham xohlamadi, yig'lab turib gapirdi. Bir armonini aytdilar. Safar deyligimda onam olamdan o'tib qoldi domla. Qay ahvolda ketdilar ekan, qanday bo'ldi ekan? Nima qilsam soviyman, nima qilsam ko'nglim tinchiydi. Endi telefonda uzoq gapirib ko'nglingizni tinchitishni imkoniyatini qilolmadim. Qolaversa men uzr so'rayman, birodar. Sizda har doim namozingizda bo'lyapman deb menga aytdingiz. Men juda ham shoshilib turganligim uchun gapni cho'zmadim-da, birodar, keyin gaplashaylik. Men bir joyga kirib ketyapman, bir tadbirga kirib ketyapman. Qo'yib qo'ydim telefonni. Lekin juda o'zim o'sha ko'nglim bir oz g'ashlanib qoldi shu bir inson. Bir muxlis, bir mu'min musulmon telefon qiluvdi-yu, shu birodarimizni bir ko'yniga taskinlik bermadim-da deb 2-3 kundan beri o'sha qalbimda bir o'tib yuradi-da. Endi insonning qalbi juda nozik bo'lar ekan. Shuning uchun mayli o'sha birodarimiz o'tirgan bo'lsa, u birodarimiz orqali siz azizlarga ham bu bo'lib qolsin degan ma'noda shu mavzuni tanladim, agar ruxsat bersalaringiz. Bu dunyodan kuzatishlik, bu dunyodan ketishlik mu'min uchun juda qo'rqinchli narsa emas ekan azizlar. Men o'zim ham o'ylanib yurardim. Bu dunyodan ketishlikda o'ylaganimizda qo'rqar edik, dahshatlik ko'rinardi. Lekin bir sahih hadis bor ekan. Bu hadisni ko'proq Barro ibn Ozibning hadisi deb yuritilar ekan. Mana shu sahoba aytib bergan. Mana shu hadisni men qayta-qayta o'qiganimdan keyin to'g'risini aytsam sizlarga, qalbimda bir ajib bir xursandchilik paydo bo'ldiki, buni ayta olmayman. Mu'min bo'lganligim uchun, musulmon bo'lganligim uchun Allohga hamdu sano aytib yubordim. Mu'min musulmon qilib yaratganligi uchun Allohga minglab sanolarim, hamdlarim bo'lsin dedim. Men o'ylaymanki, siz ham hozir bu hadisni eshitib, qalbingizda minglab Allohga hamd aytasiz, chunki mu'min qilib yaratganligi uchun. Keling, hadisni o'rganamiz. Oddiygina mu'min, oddiygina bir musulmon kimsani
ahiret seferine geçişi. Musnad'da keltirilibdi. Barra ibn Azib aytibdi radiyallahu anhu. Kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi cenaze. Fi cenazati raculin min al-ansar. Fantahayna ila al-qabri ve lamma yulhad. Ansariylerden bir kişinin cenazesine çıktık deyip aytibdi sahaba al-Barra ibn Azib. Peygamberimiz aleyhisselam bilen bu cenazeye çıktık. Bir ansari adamda cenazesiydi. Kabirde aldığı borganimizda kabir hali tayyor bo'lmagan ekan, kavlanayotgan ekan. Fa jalasa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve jalasna havlahu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kelip oturdular. Kutup kaldı indi anca turuş gerek yok kavlanayaptı. Biz ham o zatın atrafıya oturduk. Kozingizi aldığı kilitleri yapsın mı? Vakiyen. Resulümüz aleyhisselam'da sahabelerini, hayatlarını kuz aldığı keltirip kılış gerek. Tasavvur kılın baki kabristanı. Çıktık. Resulümüz aleyhisselam çıktılar. Karası kabir kavlanı yaptı. İndemezden oturdular. Bütün sahabe etrafında oturduk. Eylemme kılıp oturduk. Ki anne ala ruusine tayir. Biz şimdi oturardık ki şuna kadar derecede hali ki Resulümüz aleyhisselam'da aldı da adabla oturardık. Güya ki bizim başımızda bir kuş gelip konvagen o kımıllasık uçup giderdi deyordu. Şuna kadar derecede oturup biz. Bir kuş gelip konya adam gibi oturup biz. Resulümüz aleyhisselatü vesselam'da kolları da ve fiyyedihi ud. Bir çöp barakken. Şahça. Darağını bir şahçası. Hali ki şahçanı alıp yan kutu bihi fil ard. Şahtımda kılıp, resmeli üst çizik kılıp, çizip oturup diken yerine. Şuna o adet buladı ki kolumuzda çöp olsa, Peygamberimiz Aleyhisselam'a maçlaka kılıp, da kılıp yerde çizip oturuptular. فَرُفَعَ رَسَهُ فَقَالَ اِسْتَعِذُوا بِاللّٰهِ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ مَرَّتَيْنَ اَوْ ثَلَاثًا. Ki gün Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam, haligi çöpünü çizip oturup birden Osmonga mundoq qilib qaradilar. Keyin pastga qaradilar. Mana shuni 3 marta qaytardilar yoki so'zi bilan 3 marta aytdilar-da shunday qilib turib Istaizu billahi min azabil qabr dedilar. Alloh taolodan qabr azobidan panoh so'ranglar dedilar. 3 marta shu gapni aytdilar dedi. Allohdan qabr azobidan panoh so'ranglar, panoh so'ranglar dedilar-da ثم قال keyin Rasulimiz aleyhisselam mu'min bandani bu dunyodan ketishini gapirib berdilar. O'tiribdilar da endi kutib qolishdi. Shunda hammada haligi savol uyg'onib turgani tabiiyda, chunki bir ansoriyni dafn qilyapti, hammani xayolidan o'tyapti, bu nima bo'ldi-kin, qanday ketdi-kin. Ana o'shini endi oddiy bir mu'minni siz bilan bizni safarımız hakkında itibir yaptılar. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam yaptılar ki bir mümin bende bu dünyadan ketiş bayti geldi. Dünyadan üzülüp ahiret ikbalı yakınlaştı. Nima bo'ladi azizler şu bayitte? Resulümüz aleyhissalatü vesselam yaptılar. Nazile ileyhi melaikatun minas sema. وَيْدُ الْوُجُوهِ كَأَنَّ وُجُوهُكُمُ الشَّمْسِ. Mu'min bende bu dünyadan ketiş bayitede de hali can alıcı farişte kelimesinden turup Allah Hakk Azze ve Celle Osmondan yüzleri kıyoş gibi çaraklayan bir farişteni yubararken. Yani bir hadiste iki farişte degen, melekani degen, iki farişte kelen. Yüzü huttu kıyoş gibi. Azizim, can beriyatken adam bir alim emas. Oddiy gina bir mu'min. Oddiy gina bir musulman kişi can beriyapti. Oddiy gina bir musulman kişi bu dünyadan ketiyapti. Ana o'shini iltifot kutishini qarang. O'shi farishta yuzlari charog'on bir quyoshdek keladi. Uning qo'lida jannat kafanligidan bir kafanlik bo'lar ekan. Nurdan bo'lganda u. Haligini ko'tarib kelarkan. Bu hanut min hanutil janna. Haligi kafanlikka jannatdagi muattar o'simliklarning hidlari bilan muattarlangan hanut bilan.
kafan ham oddiy kafan emasda nurdan bo'lgan chiroyli kafan hamda unda muattar hidlar turibdi. Hatta yajlisu minhu maddal basar. Haliga bu dunyodan ketayotgan odamni u ko'zi tushadigan joyiga kelib unda o'tirar ekan. Biz ko'rmaymiz ekan atrofdagilar. Ba'zan bizda shunaqa holat bo'lganda o'zi bilan o'zi avora bo'lib qoldi deb qo'yamiz. O'shunaqa holatda ishtirok etganlar aytamizki, bu odam hech kim tanimayapti, o'zi bilan o'zi avora bo'lib qoldi. Bitta nuqtaga qarab o'tiribdi deymiz. Atrofidagilar ko'rmas ekan. O'sha ketayotgan safarga chiqib ketayotgan odam ko'rar ekan. U indamasdan kelib qo'lida haligi nurli muattar kafani bilan o'tirar ekan, yachi ummalakul maut. Ana bundan keyin jon oluvchi farishta kelar ekan. Birodar savol bergan birodar sizi onangizni bu dunyodan ketishini aytib beryapman. İnşallah. Onam qanday holatda ketdingiz deb tashvishlanayotdingiz. Albatta onangiz mu'mina ekanligini, namozxon, ro'zador bo'lganligini aytdingiz. Ana o'sha holat. Jon oluvchi farishta kelar ekan. Hatto yajlisu inda rosihi, hatto kelib boshini oldiga o'tirar ekan. Qarang. Juda ham mayillik bilan, juda ham yumshoqlik bilan uxriji ayyatuha nafsul mutmainna. Ey tinchlangan nafs, chiq endi dedik. Ruhga aytayapti. Ey tinchlangan ruh, chiq endi. Chiqqin endi bu yoqqa. Uxriji ila mag'firati minallohi va ridvan. Allohning mag'firati va Allohning rizoligi uchun chiq endi. Murojaatni qarang. Murojaatni qarang azizlar, unga ruhni qabz qilish buyurilgan edi. Lekin shunaqa bir odob bilan o'tirib aytayaptiki, ey tinchlangan, sokin ruh, sokin nafs, mag'firat uchun, taskinlik uchun, rizo uchun chiq endi. Va takhruju tasilu kama tasilu al-qatra min fayy siqa. Shunaqa chiqarkanki, tushuntirsam idish bo'lsa bir baqlashganimiz bo'lsa. Aytayaptiki, oxirgi tomchi kabi deyapti-da idishdagi tomchi. Suvni to'kib yorgandan keyin bundoq qilib oxirgisini qilib tursangiz, eng oxirgi qolgan bir tomchi suv sekin sizilib tushib ketadi. Eng oxirgi tomchi. Xuddi shunaqa deb aytayaptilar payg'ambarimiz alayhisolamning gaplarida bu. O'sha idishdan deyapti, tomchi suv qatrimda oqib chiqqandaqa chiqar ekan haligi ruh. Sekin chiqib borar ekan juda chiroylilik bilan. Fa ya'khuduha fi da akhadaha lam yad'uha fi yadin tarfata ayn hatta ya'khuduha fa yaj'aluha fi dalika al-kafan. Haliga ruh chiqishligiga endi nariga farishta kutib turuvdi-yu qo'lidagi kafanlari bilan. Shundoq hech qancha vaqt o'tmasagan darrov olib turib haliga muattar kafanga o'rab olar ekan ruhni. O'sha xanutdan bo'lgan muattar kafanga o'lar ekan fa yakhruju minha ka toybi naf'a misk wujidat ala wajhi al-ard. Haliga kafanni o'ragandan keyin undan shunaqa bir misk ambarlarni hidi chiqib butun yerni qoplab yorar ekan qarang. Muattar bo'lib ketar ekan. Ana bundan keyin o'shini olib haliga farishta osmonga qarab uchar ekan. Ko'tarilar ekan. Osmonga chiqqandan keyin har bir osmonga chiqqanda u yerda mala'imin malaikat farishtalardan bo'lgan jamoa kutib olar ekan. Haligi ko'tarib ochib ketayotganda farishtalar hayron bo'lib olib chiqib ketayotgan farishtaga aytar ekanki, "Ma hada ruhu tayyiba." Bu muncha ham shirin ruh ekan ha. Muncha ham yaxshi ruh ekan bu. Kim bu? Deb so'rar ekan. فيقول الروح روح فلان ابن فلان باحسن اسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا. Hali farishta bu dunyoda u odamni qaysi ism bilan aytishlikni yaxshi ko'rgan bo'lsa shu ismi bilan aytar ekan. Hali farishta olib chiqib ketganda kim bu desa haligi birodarimiz onasini hozir aytgan onasini ismlarini aytmoqdi menga. Falonchi xon falonchining qizi deb aytar ekanda kim olib chiqib ketyapsiz desa olib chiqib ketayotganim falonchi xon yoki falonchi falonchining o'g'li ismi bilan yaxshi ko'rgan ismi bilan aytar ekan. Haligi kutib olganlar
aytarken ki bunda ham chiroylik, bunda ham xushbo'y ekan deb ana unga keyin osmon eshiklarini ochar ekan. Xuddi shunday qilib chiqib-chiqib borar ekan, hatto 7-chi osmonga chiqar ekan. Fa yaqulullohu azza va jalla. Alloh taolo hatto yuntaha bihi ila sama'i sabi'a 7-chiga borib to'xtagandan keyin Alloh azza va jalla aytar ekanki Uktubu kitaba abdi fi illiyin. Mana bu bandamni ismini illiyinga yozib qo'yinglar. Shu yuqoridagi eng oliy joyga yozinglar. Va aiduhu va uni endi pastga qaytaringlar. Ruhiga qaytaringlar chunki men va'da berganman, tuproqdan yaratdim, yana tuproqqa qaytaraman va tuproqdan qayta chiqaraman deganman. Shuning uchun qaytaringlar deb azizlar u paytda bu ahllar bundan biz bexabar mayitni, jasadni yuvib, kafanlab, hurmat qilib, janozasini o'qib dafn qilamiz. Biz bilmaymizki, ruh o'sh tepada mana shunday malakut osmonida turibdi. Qabrga qo'yilgan jasadga ruhni Alloh taolo qaytarar ekan. Mana shu hadis bu yerda aqida to'g'risida ham borda hujjat o'shuncha. Ana Alloh haqqazza va jalla aytar ekanki, "A'iduhum va minha ukhrijuhum taratan ukhra." Qaytaringlar, men uni boshqatdan chiqaraman. فتعاد روحه الى الارض فياتيه ملكا روح yerga qaytarilgandan keyin ana ikkita farishta kelar ekan ikkita farishta kelib ular u haligi ruhni oddi jasadni o'tkazib siz bilan bizga mashhur va ma'lum bo'lgan savollar beriladi man robbuka robbing kim robbi allohu azza va jalla robbim alloh azza va jalla yana sorar ekan ma dinuk dining nima fa yaqulu dini is dini al islam mening dinim islom dinidir fa yaqulan yana sorar ekanlar ular ma da rajul allazi bu'itha fikum mana bu sizlarga yuborilgan kishi kim bo'ladi rasulimiz alayhi salatu vasallamning surati ko'rinishi ko'rsatilar ekan mana bu zot haqida nima deysan bu zot kim desa huwa muhammad rasululloh sallallohu alayhi vasallam deb javob beramiz ekan inshaalloh Qayerdan bilding buni desa Qora'tu kitaballohi azza va jalla fa amantu bihi va saddaqtuhu deb aytamiz ekan. Va saddaqtu. Allohning kitoblarini o'qidim, iymon keltirdim va buni tasdiqladim. Osmondan bir nido eshitilar ekanki, mening bandam rost gapiryapti. Uni qabrini kengaytirib qo'yinglar. Jannat liboslarini kiydirib qo'yinglar. Jannatdan darcha ochib qo'yinglar. Shunaqa hurmat ehtirom. Shu payt bir ajib holat qarang. Fayatihi rajulun hasanul vajhi. Shu payt bir odam kelar ekan, bir kishi kelar ekan, yuzi nihoyatda chiroyli ekan. Qabrga keldi. U ertak emas-da azizlar, hadis bu. Haligi mayit oldiga kelar ekanda juda ham chiroyli yuzda kelib, senga xursandchilik bashoratini beraman, ya'ni senga jannat bashoratini beraman desa Libanda aytar ekanki, "Men seni tanimayapman, kimsan o'zi? Yuzing juda ham tanish, juda chiroyli" desa, "Tanimayapsanmi meni?" "Yo, tanimayapman. Men seni qilgan amalingman" der ekan. Qilgan amallarimizni inson ko'rinishida qabrga olib kelib qo'yar ekan. Shuning uchun aytamiz ekanda, qabrdaligi qabrda munis bo'lsin, ulfat bo'lsin. Qilgan amallari qabrda o'ziga ulfat bo'lsin deb aytamiz, duo qilamiz. Qilgan amallari o'ziga qamroq bo'lsin deb aytamiz duo qilganimizda. Mana shu bo'lar ekan, qilgan hamma yaxshi amallari o'sha odamga oldiga ulfat bo'lib kelar ekan. Ana bu odamga jannat eshiklari ochib qo'yilar ekan. Juda chiroyli, juda go'zallik bo'lar ekan. Haligi odam bu hurmatni ko'rib, haligi bashoratni eshitgandan keyin aytib yoramiz ekanki, Robbi aqimis sa'a. Robbi aqimis sa'a hatta arji'a ila ahli va mali. Ya Robbi, qiyomatni boshlagin deb yorar ekan. Endi qo'rqmaydi-da. Qiyomat boshlagin, men oilamga qaytay. Oilam oldiga boray deb yorar ekan. Mana shunday bir xursandchilikni bashoratini berar ekan. Demak, musulmon banda bu dunyodan mana shunday hurmat va izzat bilan ketar ekan azizlar. Bitta mu'minni olib ketish tadorigini aytdim men. Siz mandan
yo'qligimda onam olamdan o'tdi, nima hol bo'ldi ekin degan birodar sizga bo'ldi bu javob. O'tiribman deb aytganingiz, ehtimol keyin ko'rishib qolarmiz. Onangiz siz bo'lsangiz ham, yo'q bo'lsangiz ham mu'mina bo'lganligi uchun shu hurmatda ketdi. Va shuning bilan bu yerda o'tirgan azizlarimizni kimimiz otamizdan, onamizdan ayrilgan bo'lsa, xuddi shu hurmatda ketdi inshaalloh. Xuddi mana shunday qilib kuzatildi. Va Allohdan so'raymizki, bizni ham Alloh mana shunday hurmat bilan olib ketadigan mu'minlardan qilsin. Allohumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha va ajirna min khizyid dunya va azabil oxir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allohu akbar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Duolar o'z kanali. YouTube'dagi diniy va ma'rifiy kanal.